Assalomu alaykum, qalaysizlar hammaga. Yangina narsalarni jo'natyapman va sizlarga o'sha jo'natganimdan video olmasam, qachondan bir jo'natayotgan narsalarimni na video olishga vaqtim bo'lmadi, na olingan videoni montaj qilib joylashga vaqtim bo'lmayapti, afsuski. Bu safar ovali, chunki shifoxon amegalari olindi. Anchadan bir sotmayotgandim. Endi mana yana naliçi bo'ladi. Omega 69, omega'ning o'zi. Mana omega'ning o'zi, omega 3. Bu 200 talikli, bo'lmay oylavi desanglar bo'ladi. Sedana yog'ini kapsulalari, bu ham 500 talikli bor, 1000 talikli bor. Omega'larni ham kichkinalari bor. Menimcha jo'natdim u yarmini. Omega'larni ko'pini jo'natdimman. Mana mana ham 500 talikli, 1000 talikli bor. Ya'ni milligramda 500 va milligram 1000 mg ilar bor, dilfuzda naliçi bo'ladi bular. Prokvanchidan bir jo'natolmay yotdim. Bundan ham bor amegochcha shaftolili siropi bor. Multivitamin bor. Buni bilasizlar, 5 yildan beri sotaman, 5 yildan beri sotaman bularni va buni klientlari juda ham ko'p, chunki foydasini juda ham yaxshi ko'rishgan va pastaga zakaz berishadi. O'zini egalari uchun jo'natolmay qolsa, agar olarsizlar dilfuzdan. Zadarminni kremlar, ekspert kremlar, mana 100 tırışıp getişe karşı naçınoy krem. Faydalı narsalar içinde, mineralli hamması içinde. Kolagenliki kelamız kızla kolagenlerine narkı başı hoşup getken. Uşan içine maşı oğurgi cönet otken kolagenlerim boşuna cönet miyim ben. Mamna kale bor. Oldum bolar desiyle de bosa. Mene yine kaytetten cönet olma kolagen plus vitamin S. Bunların hem takibinde vitamin S bor. Çünkü kolagenle S vitaminsiz içi bu miydi? Bundan hem cönet olman. Tablet hem cönet olman. İyi mamladan cönet olman. Mamba yürevi kolageni. Cüde hem zor kolagen. Bu hem Türkiye'de rosa maşhur kolagenlerden bittası. Açık bodom sütü. 1933 yıldan başlatıladı Türkiye'de. Yüzlüge malaçko bu aslında. Qarish oldi, oladi. Ondan tashqari polni yuzni namlantiradi, lekin yarali, ugrili yuzlarga to'g'ri kelmaydi, quruq yuzlarga ko'proq va kombinirovanli yuzlarga to'g'ri keladi. Testni beraymiz. Uyqusirab nimalar deyapman. Buni optim, agar kerak bo'lsa jo'natib beraman. Juda ham arzon narxlarda. Turkiyada juda ham mashhur testlardan bittasi, 99% to'g'ri natija ko'rsatadi. Men o'zim ham har doim shu firmani olib ishlatardim. Hozirda tanishimiz optim sotayotgan ekan, menga ham jo'natib ko'r, arzondan qilib beraman dedi. Juda ham arzon narxda sotamiz biz ham. Xudo xolisa Dilfuzdan zakaz qilsanglar bo'ladi bemalol. Turetskiy 99% to'g'ri javob chiqarib beradigan testlardan bittasi. Keyin Forte makula yog'li kremi. Bo'g'in og'riqlariga hozir kakras sovuladir. Rossa so'rashyapti Dilfuzda qolmagan. Olib ketadigan odam ham topolmayman o'shanga. Juda hamma kutib qoldi. Undan tashqari ana o'lchaydigan, davleniya o'lchaydigan kichkinagina adaptator yo'q, batareykada ishlaydi. Xohlasanglar adaptator sotib olsanglar bo'ladi. Любой texnika magazinida adaptorlar bo'ladi bularga. O'zi qarobkani ichidan adaptor chiqmaydi, aytib qo'yib buni. Lekin batareyka ham ancha ketadi, chunki qaynonam ham ishlatadi. Bundan arzon narxi, O'zbekistondagi sotilayotganlardan ancha arzon narxi. Yoqib o'chiradigan tugmachasi, pamyati va reset qilish, ya'ni o'chirish, ya'ni yangidan boshlash uchun. Xullas, yurak otishini, davleniyalarni ko'rsatadi, gapiradi. Ichidagi naborni bir qo'lchi ko'rsataman, xudo xolisi, hozir bitta qo'l bilan sal qiyinroq. Homiladorlikda qorin yorilishini oldini oladigan krem. Bu kremni surib, qorningizni massaj qilasizlar, yumshoq harakatlar bilan va qichimaysizlar. Qorin yorilsa undan xunuga bo'lmaydi, ya'ni qorin mana mana bu tep qismlari juda ham qattiq yorilib ketadi. Mana bu yoningga to'g'ri yoriladi, kindikning pastlari yoriladi va qorin dunyo xaritasiga aylanib qoladi, bu qo'pol qilib aytganda. Konechno alhamdulilloh, Alloh farzand bergani uchun, lekin qorin ham xunuk bo'lib qolish kerak emas, chunki ko'p erkaklarga bu yoqmas ekan. Menda yorilmagan qornim, lekin yorilganlar har doim krem so'rashadi, mana sizlarga o'sha krem. Katushka yig'adigan apparat Dilfuzda bo'ladi. BB kremli, kolagenli tonalkalar, biaksinli shampunlari. Bunisi qattiq soch to'kilishiga, bu kuchsiz sochlarga, hamma soch tiplari uchun, bu ham hamma soch tiplariga to'g'ri keladi. Ikkalasini ham ishlatsangiz bo'ladi, muammoyingizga qarab. Mana xolizlikka qo'yadigan kapsula. Endi ochasizlar. Va xolizlikka ishingizga qo'yib qo'yasizlar. Agar slishkom hidlanib ketgan bo'lsa, xolizlikni ikkita olishingiz kerak. Normal, просто уже керемас кетлан оптешасын десеңіз, bitti, yetadi.
Mama hidli. Bu kichkina xonalarga mo'ljallangan ekan. Men tualetga ikkita qo'ygan edim. И kiyim kecha polchkalarga qo'yib qo'ydim. Kiyim kecha polchka shunda shkaf olganda hidi kelib turadi. Tualetdacha gupillab hidi kelmadi. Но kerak emas hidlarni o'ldirib turdi desa ham bo'ladi. Но menimcha eng yaxshisi buni shkaflarda и mashinada ishlatish. Mashinaga qo'yib qo'yishga yaxshi ekan. И shkafda polchkalarga qo'yishga yaxshi ekan. Zo'r hid keladi sirada shkaf ochganda. Har xil hidlari bor buni. Tilfuzdan olsanglar bo'ladi buni ham. Naliçi bo'ladi. Undan tashqari ona sutini ko'paytiradigan choy. Undan tashqari bolaga umuman zarar tegmaydigan choy. Hip markani tanisanglar kerak. Juda ham mashhur marka. O'shani choylari chiqibdi. Shu choylardan jo'natyapman. Tilfuz o'zi ham ichadi, emizadi chunki. Tilfuzdan olasizlar. Yaksi. Sizlarga yaksini ham o'qitib ham jo'natib beraman. Donalab ham tilfuzdan olsanglar bo'ladi. Bu ayollarni tug'ruqdan keyin, agar normalni rodi bo'lgan bo'lsa, tug'ruqdan keyin kengayib ketgan qinlar uchun juda ham yaxshi. Bemalol ishlataverasizlar. Aytganimdek, buni o'qitib ham jo'natib beraman, donalab ham jo'natib beraman, tilfuzda bo'ladi. Nalichi o'qitim uchun o'zimga yozganinglar ma'qul. Kollagenli sovunlar bilan tilfuzda bo'ladi, machaqa suvi bilan. Gabrinina tanalkasi. Bemalol zo'r o'zim ham ishlataman bundan. Men bir super immun. Bundan yaqinda oldim bollaga. Oldin esinglarda bo'lsa shulardan ishlatardik. Buni sinab ko'rdim, buni topolmagan paytimda. Bu ham super puper juda ham yaxshi ta'sir qiladigan vitaminli kompleks. Bollaga ichirsanglar bo'ladi. Bundan bittagina bor tilfuzga jo'natyapman. Kiprios turadigan kapsulalar. Mana bu protein. Tuxum oqi, ya'ni tuxumi to'g'riroq qobig'idan tayyorlangan. Undan tashqari vitaminli boy majmua 60 ta bo'ladi ichida. Bemalol 2 oyga yetadi, 2 mahaldan ishlatsanglar ham. Labda pishiradigan pomidorlar, buni 2 xili bor. Bunaqasi bor, bunaqasi bor. Manda sarimsoq yog'i, soch soqol o'stirish uchun ishlatiladi. Tirnoq uchun, narashini tirnoqlar dabdalash chiqib ketadi, bilasizlar, narashinidan keyin o'shalar uchun ishlatsanglar bo'ladi buni. Neutrogenani kremlari manda aknelarga, ukrilarga qarshi kunlik serum. Bu bilan manda olsanglar bo'ladi, 4 soatda ta'sir qiladi. 4 soatda svelja, ya'ni ukrilarni ko'rinishini kamaytiradi. Oyoq kremi. Manda ko'zga kremlar va serumlar. Manda ikkalasi ham juda ham qimmat kremlar. Buni o'zini oluvchilar bo'ladi, har gal jo'nataman. Tilfuzdan olsanglar bo'ladi. Qarishga qarshi bu ham ma'lumot yoshartiruvchi krem, bunisi qarishga qarshi parfyumsiz. Bular hammasi sinalgan. O'zi nutrijinani har doim aytaman, maqtab o'tirmayman, o'zi juda zo'r krem. Repantolderma har xil yuzlar uchun maxsus krem. Faqat yuz emas, butun badan uchun ishlatsanglar bo'ladi, agar problemli koja bo'lsa, teringiz. Mana ham yog'siz namlantiruvchi krem. Ya'ni buni tarkibida suv bor. Yog'li namlantiruvchi kremlar o'zi yog' bo'ladi. Buniki yog'siz, suv tarkibida suv bo'lgani uchun ham namlantiradi, jonlantiradi. Juda ham yaxshi kremlardan bittasi. Buni ham o'tgan safar jo'natganimda yaxshi sotildi. Tilfuzdan olishingiz mumkin. Manda matryoshka pomada, har xil ranglari bor. Qizlar, men bitta ham narsalarim bor, hali bularni yoyib ko'rsatishim kerak. Va men bitta tarifda bonellar bor, har xil. Bu bonellarni tilfuzdan olsanglar bo'ladi. Oldi bilasizlar silikonli bo'lmaydi, tushib ketmaydi, ya'ni boshdan tushib ketmaydi. Mana bunaqa kompressorligi bor. Kompressorsizi bor. Mana bunaqa hidlardan ham o'tgan safar ham jo'natdim. Yana zakaz tushdi, mana jo'natyapman. Mana bunisi shakarli mango, mimoza guli, red diffuser, mana bu amber. Hidlari juda ham приятный. O'zimga yoqadigan приятный hidlarni oldim, juda kuchlilarni olmadim. Plus bunga zaytun sirkasi, asal sirkasi, xurmo sirkasi jo'natyapman. Dilfuzdan olsanglar bo'ladi bularni hammasini. Foydalarini ham dilfuzdan so'rasanglar bo'ladi. Erimni tushuntirib beradi. Men hozir videoni cho'zib o'tirmaydi. Batafsil ma'lumotni aytganimdek, ekrandagi nomerdan sinim dilfuzdan olaverasizlar bemalol. Xullas shunaqa gaplar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Allohga omonat bo'linglar.